Aziz opajonlar, onajonlar, o'rtoqjonlar, juda ko'pchiliginglar kutgan mana shu ko'ylak juda ko'pchiligiga yetmay qoluvdi. Турецкий belmondodan tikilgan asal ko'ylagimizni повтор sizlar uchun olib keldik, opalar. Bir kundagina tugab qolgan, lekin ko'pchilik olgisi kelgan ko'ylagimizni endi har xil rangda tikib olib keldik. Ketdik, opalar, yaqinroqdan ko'rsatib o'taman. Cho'ntaklari shunaqa модный tikilgan, o'zi турецкий belmondo, ichinglar ko'rinmaydi, kirishmaydi, g'ijim bo'lmaydi, mazza qilib kiyib ketaverasizlar. Narximi? Narxini oxirida aytaman, opalar. Ko'rib olsanglar, shunaqa необычный tikilgan, ayni hozirgi трендовый anor ranglardan. Bu orqasi, mana bu oldi, opalar. Kiysanglar, qo'g'irchoqqa aylanasizlar, qolasizlar. Hammanglarga yarashib ketadigan shunaqa asal ko'ylagimizni endi narxini aytsam bo'ladi. 48 dan 58 размер gacha. Atigi bizani do'konda 200 ming, opalar. Bizadan olib sotadiganlarda qimmatroq. Bemalol kelib do'konimizdan 200 mingdan shunaqa asal ko'ylagimizni zo'r narx.